لحظة خليكوا دقيقة. فلسطينيين محكوملار أويلالار بلاندي دورلاش مختا. بس كثير سعيد. هيا جون دمان. جدا باختيار من. لكن بنجا كوبلا بيغنوخ أدم لارنين أولم سبب بولغانا دان قيهو دامز. Bu bizlarni noqulay qilyapti. Marah Bakir 2015 yilda hibsga olinganida 16 yoshida edi. U g'azodan isroillik asirlar ozod etilishi evaziga erkinlikka chiqyapti. Ular meni boshqalardan ajratib olishdi. Boshqa falastinlik siyosiy mahbuslarga nima bo'lishini bilmadim. Bakir chegara askariga qarshi pichoq hujumi uchun 8,5 yillik qamoq jazosiga hukm etilgandi. Quddusda ozod etilganlarga bayram qilmaslik buyurilgan. Bu hissiyotlarni tasvirlash qiyin. Mara uyning oldida deyishganida yuragim chiqib ketay dedi. Zinalardan qanday chiqqanimni bilmayman. Yuragim to'xtab qolay dedi. Mara yillarki turmada edi. Endi esa divaningizda uyda o'tiribdi. Nimalar o'tyapti xayolingizdan? U bilan mening baxtim ham qaytib keldi. U uyimizga yana baraka olib keldi. Nihoyat oilamiz yana birga. Ayni damda 9 yashar asir Ohad Munder ham otasi bilan diydorlashdi. Hamas uni, onasi va buvisini 48 kun garovda ushlagan. Ular falastinlik mahkumlar evaziga ozod etildi.